Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Mana bizni Shahrisabz shahriga, mana Velosiped bozoriga kelib bittagina nevaramizga velosiped olib beruvdik. Qarang, qanday chiroylikkina. Arzon ekan, qimmat emas. Mana shuni olib, hozir uyga olib ketamiz, nasib bo'lsa. Mana bizlar Shahrisabzimiz. Qanday chiroyli shahar mana. Ko'rasizlar mana. Qani? Ajoyib shahrimiz bu bizlarni. Mana. Velosipedni turli tuman bor. Bunaqachkina ham bu mana. Bunaqachkina ham bu yaxshi, yomonmi, zo'r bo'ladi. Shahrisabz bozori. Velosiped bozori. Mayli, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar, tinch bo'lingizlar. Hali mana ishlaringizga omad. Uzoqqa yurgan bolalarim, nevaralarim, hammalaring yaxshi, sog' salomatgina yuringlar. Uchrashguncha xayr, oz qoldi. Ketdik.